Assalomu alaykum yurtdoshlar, sizlar bilan yana shoxlar kanali bo'lmoqda. Hozir biz sizlarga telefon xotirasini sal kamaytirishni o'rganamiz. Xotirangiz to'lib ketgan bo'lsa, ustiga borish shart emas. Mana bu kanalga obuna va podpiska like tugmachalarini bosib qo'ying. Videomiz sizga birinchi bo'lib borishidan umiddamiz. Qani bo'lmasa ketdik. Parametrlarga kiramiz. Ilovalarga kiramiz. Yuklanmoqda. Mana hozir ilovalar chiqdi. Mana hozir mana shularda kirib ko'ramiz. Mana qancha megabayt ishlatayotganlari bor. Hozir bu telefon nomi J2. Men sizlarga J2dan qilib ko'rsataman. Mana hozir mana bu o'yin 56 megabaytni zayn qilib turibdi. Xotiraga kiramiz. Ma'lumotni tozalashni bosamiz. O'chirish. Mana hozir xotirangiz sal kamaydi. Mashina tarzida ketaveraman. Demoli Derbi megabayt 253 megabayt ishlab turibdi. Hozir mana. Bunga ma'lumot tozalangan edi. Mana hozir shu tarzda ketaverasiz. Mana Galaxy Story. Kirib ko'rsataman xotira. Ma'lumot tozalashni bosdim. Shu tarzda qilib ketaverasizlar. Hozir mana xotiraga kirib ko'rsataman sizlarga. Mana xotirangiz sal kamaydi. Meniki 14.96 edi. Hozir 14.85 xotira bo'ldi. Sizlarga videomiz yoqqan degan umiddaman.